Leşkerbaşı Cihangir, Demir babam boladı. Babacanım istesem, kumlum zakket oladı. Bugün biz Amir Temur haqida siz bilgen ve bilmegen malumatlarını berib o'tamiz. Assalomu alaykum. Amir Temur haykali Samarqand, Shahrisabz, Toshkent shaharlarida mavjud. Samarqand shahridagi ushbu haykal 1996-yil 18-oktyabrda ochilgan. O'rta Osiyo me'morchiligidan noyob asar sifatida e'tirof etiladigan Samarqanddagi Amir Temur maqbarasi 14-15 asrlarda barpo etilgan. Amir Temur maqbarasi ostida suv yig'iladimi? Hozir birgalikda shu savolga javob topamiz. Maqbara tashqarisidan 36 metr, 5 metr toshdan poydevori, 2 metr tabiiy qum, 7 metr, 7-10-15 santimetrda buni tagida yig'ma suv bor. Mana skameykani oldida 5lik turbasi bor. Har vaqti kim o'lchaydi uni? Suvni sathini 7-7-15 deb aytishadi. Shu uchun mana devorga nam chiqib ketgan. Maqbarada Amir Temur va Temuriylar sulolasiga mansub kishilar dafn etilgan. Qizlar, ushbu maqbaraning gumbazi ikki qavatli ekanligidan xabaringiz bormidi? Yo'q. Gumbaz ikki qavatdan iborat. Birinchi qavat 26 metr, ikkinchi qavat 36 metr balandligi. Yerdan shu gumbazgacha. Ma'lumotga ko'ra, ikki xil talqin qilingan. Birinchisi, masalan, Amir Temur buyruq bergan gumbaz qo'ninglar deb chiqib qarasalar, gumbaz ko'rinmayapti uzoqdan. Buni buzasizlar, boshqadan qurasizlar deb buyruq beradilar. Va hunarmandlar, ustalar endi buni buzish qiyin masalalar deb ustidan yana bitta gumbaz qurganlar. Ikkinchi ma'lumot, termiz vazifasini bajaradi. Qishda masalan tashqari sovuq bo'lsa, ichkari iliq bo'ladi. Bu yerda hech qanday atapleniy yo'q, boshqa narsa yo'q, konditsioner yo'q, o'zi shuni issiq. Yozda bu yer issiq bo'lsa, ichkari salqin bo'ladi. Bugun 9-aprel Sohibqiron Amir Temur tavallud topgan kun. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz mana shulardan iborat edi. Zarnews'dan uzoqlashmang. Salomat bo'ling.